Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi sahihlarda keltirgan. Qiyomatni alomatlaridan biri har bir qoyyim erkakka 50 ta ayol to'g'ri keladi. Ko'pchilik hadisni xato tushunardi. Qanaqa tushunardi? Ayol shu qadar ko'payib ketadiki, ayol kishi bitta erkakka 50 ta ayol to'g'ri keladi deb o'ylardi. Yo, unday emas hadisning ma'nosi. Hadisning ma'nosi erkak ko'p bo'ladi, erkak ham bo'ladi. Faqat quruq nom erkak, lekin asli erkak emas ular. Qoyyim emas. Qoyyim erkak kamayib ketadi. Qoyyim bu kim? Kimni qoyyim deyiladi? Alloh subhanahu va taolo Niso surasida aytadiki, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisa" dedi. Erkaklar ayollar ustidan rahbardirlar, qawwam. Qoyyim o'zagi bitta. Ya'ni qawwam, qoyyim, qoyyim erkak degani qiyom so'zda olingan. Turish. Namozda qiyom turish bor, tik turamiz-ku. Tik turish. Ya'ni har bir 50 ta ayolga bir dona tik turgan erkak to'g'ri keladi. Ya'ni injiq erkak. Tergovchi, telefonni tekshiradigan, jiyanigacha o'z holiga qo'yib qo'ymaydi. Oilasini himoya qilib turadi doim, qo'rg'onlab turadi. Biron bir bo'ri yaqinlasha olmaydi. Biron bir oriyatsiz u xonadonga bir tilin osiltira olmaydi. Birontasi uni atrofidagi biron bir bevaga kelib telefonni so'rashga botona olmaydi. Nimaga? O qoyim bor. O arslon bor. U yo'l qo'ymaydi u. Undan qo'rqib turadi. Oxiri nima qiladi? Sovchi qo'ymoqchi bo'lsa, katta bir insonlarni, obro'li insonlarni oldiga boradi, yaxshi insonlarni oldiga. Aka, men uylanmoqchi edim, falonchi xonadondan falonchi akani yo qizi bor ekan, yo singlisi bor ekan, yo opasi bor ekan, yoinki jiyani bor ekan. Borolmayapman. Qizni ko'rdingizmi? Hatto ba'zi ko'rolmagan ham. Oldin ko'ring deydi ba'zilar. Ko'rib bo'lgandan keyin qanaqa bir yo'lni topib bo'lsa ham, yoki bo'lsa o'zi iltimos qilib ko'radimi, uchrashtirib ko'radimi? Qarang, mana bu tariqa hayot kechirsa, sharaf saqlanadi, nomus saqlanadi, obro saqlanadi. Bu oila chiroyli oila bo'ladi, zo'r oila bo'ladi. Lekin hayotda xuddi shunday amal qilinyaptimi? Yo'q. Qoyyim erkaklar kamayib ketdi. Qoyyim yo'qolib ketdi. Juda ham oz qoldi.